Ketolmaysan mendan ko'p uzoq, Axir taqdir yo'limiz poylar. Bu hayotda yashayver qilib ko'ngling to'q, bizni mahshar ko'rgani kutar. Ha, ko'rishamiz yana mahsharda. Bizni maydon kutar chamasi. Biz orzular bog'lagan yo'g'da qurmadik-ku baxt koshonasi. Orzular ham qolgan javobsiz, bitta bitta qilib so'raydi. Ul zot oldida endi bo'lamiz yuzsiz, balki ikkimizni ham cho'g'ga o'raydi. Qanchalab umrimiz qilgandik xazon, xazon bo'lgan umrimiz bizni qarg'aydi. Ko'ramiz deb ism qo'ygan farzandlarimiz hali dunyo ko'rmay turib yig'lay boshlaydi. Ketolmaysan mendan ko'p uzoq, Axir bizni mahshar chorlaydi. Kunduz quyosh, tunda chiqib oy, yo'llarimiz asta poylaydi.